$9200 1.5 turbina motorda koreyskiy 2016-yilgi Malibu 2 akalar narxi premium senada chiqdi. Bunaqa o'ta qimmat sena emas. Hozir yana aytib o'taman. Mashinaning holatlarini ko'ryapsizlar, mokriy asfalt svetlarda, navrotlarni ham bir qator ko'rib o'tamiz. Egasini nomeri описаниеda, ekranga yozing, videoga tagida Malibu degan yozuqni ustiga yozsangiz, nimalari chiqadi, nomerlari. Uzun заводской diskalarida бесключевойlar bor, ichki salonlar, elektropaket, pamять сиденья, плавающие сиденья, ko'jalar holatlari, беспроводной зарядник, multirul, cruise control, 180 ming probeg, monitorlarda podogrev sidenyalari ham bor. 3D polilar ham solingan, ichlari juda ham akkurat negina ekan. Akalar, mana ichlarini bitta ko'rib qo'yasiz, holatlari yomon emas. Malibu 1.5 turbina motorda. Telefon qilib narxlarini kelishib oling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.